Sevgi nima? Hamma sendan ketgandayam yolg'iz uning kelishi sevgi. Ketayapman deganingda xayr emas, qayerga degan odamning so'zidir sevgi. Senga ishonmaslik uchun yuzlab sabablar turganda, ishonsa bo'ladigan bitta sabab bilan yoningda turgan insonning ishonchidir sevgi. Qaytmasligingni bilsa-da, oynadan termulgancha kelishingni kutayotgan insonning sadoqatidir sevgi. O'zining og'riqlarini unutib, senga yaxshimisan degan insonning mehridir sevgi. Odamlar bilan gavjum bo'lgan shaharda sensiz o'zini yolg'iz his qilgan insonning sog'inchidir sevgi. Barchasini o'z ko'zi bilan ko'rgan bo'lsa-da, seni nimadir deyishingni kutayotgan insonning umididir sevgi. Taqdir emas ekan deb taslim bo'lgan emas, taqdir bo'lishi uchun har kuni Allohdan so'ragan insonning duolaridir sevgi. Aslida bular ham emas. Uning o'zidir sevgi.